Xo'p, navbatdagi gibrid sigirimiz. Bolasi xonajin dedingizmi? Bolasi xonajin. Simental ekan. Xo'p. Hali birinchi bolasi ekan. Kurachlar yo'q hali. Tish buzgan yo'q ekan hali. Xo'p. Nechta sut dedingiz? 10tadan oshiq suti bor. Birinchi bolasi tish buzmagan, bolasi simental. Telefon nomeringizni boshqa aytib yuborasiz. Telefon nomeringizni boshqatdan aytib yuborasiz. 90 632 632 55 55 88. Xo'p. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz.